Xorijda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari va ularning oila a'zolarini himoya qilish kafolatlarini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga binoan uy-joy sharoitlarini yaxshilashga ehtiyojmand mehnat migrantlariga 2020 yilda ko'p kvartirali uylardan respublika bo'yicha jami 3462 xonadon ajratiladi. Shuningdek, mehnat migrantlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi hududida olingan kreditlarni qaytarishni Asia Invest Bank aksiyadorlik jamiyati va Rossiyadagi boshqa hamkor banklar orqali Rossiya rublida, shu jumladan elektron to'lov tizimlari orqali amalga oshirish mexanizmi joriy qilinadi. 2019 yil 1-oktyabrdan mehnat migrantlariga bir bank kuni davomida pasport, ariza va mehnat organining iltimosnomasi asosida 2019-2020 yillarda 10% va 2021 yilda 12% stavkada 2 million so'm miqdorida 1 yil muddatga mikroqarzlar berish, sug'urta kompaniyalariga yiliga bir marotaba xorijdagi vaqtinchalik mehnat migrantlari hayoti va sog'lig'ini sug'urtalash bo'yicha sug'urta mukofoti summasini qoplash uchun har bir mehnat migranti uchun 50 ming so'm miqdorida bir martalik subsidiyalar taqdim etish amaliyoti joriy etiladi. Qolaversa, tashqi mehnat migratsiyasi masalalari bo'yicha Respublika komissiyasi hamda Vazirlar Mahkamasi tuzilmasida xorijda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari huquqlarini himoya qilish va qo'llab-quvvatlash masalalari departamenti tashkil etilishi belgilandi.